Gulistonga ketyapmiz, давайте. Ketyapmizmi? Ketamiz. Faqat qayerga? Voy deydi. Mana vokzallar guvoh. Xushnudlarga, javohirlarga, telegramlar guvoh dedim. Eng samimiy so'zlarni vokzallar tinglaydi ko'p. Megabaytlar guvoh. O, mana biz электричка ga chiqdik. Endi ketyapmiz. Sahnada konsta. Karta olganda tashlab o'tirardi. Voy, как раз biznes joyladi. Mana. Sharifjonga o'xshaydi. Qilsak qildik. Электричка miz ham yurdi mana. Guliston, Sharifjon. Moskva, Guliston, Konsta, Sharifjon. Yana yo'llaringdaman, behuda talpinaman, qisqa yo'llaringdaman, ayt xayollaringdaman. Olmasam boringdaman. Ishtoatdan o'tdik. Vah. Tushib oldik ham. Tushib oldik mana. Flemi bilan Oleg. Alus bro. Man konstaman. Xushnudga pivolar berib ichida. Javob. Yaxshi, Guliston Bangladeshga. Mana shu joylar ko'rasizlarmi? Mana shu joylar, mana Gulim trakidagi temalar, shu syujetlar, narsalar orqasida qurilgan. Shu xullas shunaqa shu vaziyat uchun atalgan deb tushundiray manimcha. Davom etamiz. Amfiteatrga oz qoldi. Samarqandga borsam. Man keldim уже, mana Javoh keldi. Flemi keldi, Aliyaga keldi, Flemi keldi. Man shu yerdaman hali. Bo'ldi. Konsta peshonasiga Konsta deb yozib olib. 12 ta viloyatda. 20 mana shu shartni boshqasi. Ha. Soyam. Biz breakka chiqdik. Sog'inaman seni uyda, ishda, xursandchilik tashvishda, yozda, qishda. Zaynobni ko'rsangiz charchamanglar deb. Qabul et borimcha, kimda kam, kimda ko'p, keragi boricha, hazilkash jahldor, yo'q aql bor, qancha harakat qilsam, qancha qorincha. Eldor. Musiqalik lug'atimizdan ochgan tabiat bola qilolmaydi. Paxta qilib Sharif akani mahallasida свет yo'q. Mana konsertda свет yo'q. Sharif akani mahallasida. Ton, Sharifjon. Уже qaytyapmiz. Свет o'chdi, endi qaytyapmiz. Уже qaytish kerak. Toshkentga ham yetib olish kerak. Mana ikkita yo'lovchim bor, bitta Mustafa bor. Mustafi. Shkodran Mustafiga o'xshaydimi? Короче, gapim bo'linib qoldi. Ketgan bo'lsa, misol uchun qancha ketgan bo'lishi mumkin? 75 плюс 100, xullas yo'l kiralari bilan 120, 150 ga ham borsa kerak, oziq ovqat bilan. Lekin bordim, mana merch bu sotuvga chiqmagan, chiqmaydi ham, limited narsa. Bu sotuvga chiqqan taqdirda ham misol uchun 250 mingdan bo'ladi. Mana u kepka keyin. Sog' bo'lasizlar. Maza qilib keldim, Sharifjon aka, rahmat. Boringizga shukur. Janobida ko'rishamiz. Va уже o'tiribmiz ham. Yorug' ham tushdi mana. Uyga bormadik, qo'yib o'tirdik. Keyin mana konsert, bir kunlik konsert shunaqa bo'ladi. Tamom, borib uxlasam bo'ldi. Ko'zni qarang. Endi ertalab romantika. Mototsikllar. Da. Lekin boru, men eng xursand bo'lgan tarafim mana merchga xursand bo'ldim. Merch. Qabul et borimcha. Qabul etasizlarmi borimcha? Давайте, пока.